maqtavaringlar bir-biringlarni chiqib olib. Rahmat sizga. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Endi xizmat ko'rsatmaganman vobshe. Assalom. Mana savol ayollar. Men tushunmayman. Ozarbek chiqdi, Nazarbek. Savol sizlarga. Nimasini yaxshi ko'rasizlar shu yigit? Bir karisga o'xshagan bir bola. Erkak kishi bunda solidniy bo'lsa-da bunda. Hanima arzimabdimi? Hozir o'zingiz maqtamasiz, itam maqtamaydi. Shunaqa zamon Ozodbek yana uylanmoqchimi, eshitdinglarmi? Behazil, men ashulasini eshitib qoldim. Rayhon senga uylanaman deydi. Eshitdinglarmi shunaqa ashulani? Anu Rayhon bor-u ashulachi. Gulkidiga xushim yo'q, bulbul bilan ishim yo'q deydi. O'shani olmoqchimish. Qarang, Rayhon senga uylanaman. Ashula dahshat, menga joy yo'qdi. Rayhon senga uylanaman, ko'shangamiz bog' bo'ladimish. Qanaqa bo'ladi endi ko'shanga bog'da bo'lsa? Haba ochu. O'tgan ketganlar, zolika, nima qilasizlar? Qalay Ozodbek? Jib bo'lsin, o'tib ketadimi? G'alati-yu. Ashu shu bola sog' emas. Men ko'pdan beri ashuralarni eshitaman, g'alat. Chang ko'chalar. Asfaltdan yur nomar. Chang ko'chada bola bormaydi. Ana ashulasi vobshe dahshat. Bir qulog'i chandiq qiz, bir qulog'i chandiq qiz. Bu degani qizi bitta qulog'ini yarimi yo'q. Qozoq yigitga o'xshab. Bizda ayollarga farq yo'q. Ashula bo'lsa. Ha, so'kuvattimu. Hech kim so'zini eshitmaydi. Hech kimga kerak emas uni so'zi. So'z dahshat. Strashniy so'zlar. Qulog'ingni mazasi hali ketmas og'zimda. Odam xo'rlana shunasi-yu bu. Aytdim Ozodga, aytdim Ozod qulog'inga chuchvaraman mazasi ketmaydi og'zidan. Sen ikkinchisini etib qol. Yaxshi ham o'shanda chishlabman qulog'ingni. Mana endi tayyorman chishlashga yonog'ingni. Quloqni yib o'tdilar-da yonoqqa o'tibdilar. Yonoqni bilasizlarmi qattaligini? Ko'rsataymi? Uyat joy emas. Mana. Mana shu yonoq shochka deydi ruschasiga. Siz u deyotgan joyingiz pastda u. U yonbosh. Adashtirmay, yonbosh bo'tda, yonoq bo'tda. O'xshaydi prosta bir-biriga. Lekin siz ham haqsiz. Uchinchi ashula o'shatlarga to'g'ri kelyapti. Ha, hali ashulasi bor-u. Oyog'ingni quchib yig'lagim keldi. Mana tasavvur qiling mana oyog'ini quchsa kakraz deya qarang. Dahshat. Sog' emas bular. Ana Shahrizoda ergitayapti. Shahzodami? Shahzoda. Ko'zlari katta-katta. Mana ashulasidan bildim ergitayapti. Kechalari yoqimli, yoqimli. Kechalari. Shunaqa yoqimli bo'ladi kechalari. Nega kunduzlari yoqimli emas? Значит, erga tekkan. Shunaqa deb o'ylab yuruvdim, keyingi ashulasini aytuvdi, tochni erga tegibdi. Qarang, erkala meni, erkala, tongacha erkala dedi. Rahmat. Tongacha erkalamish. Ishga kim boradi? Hammasi azgina g'alati bular. Odamzotcha qiziq. O'zi zamoncha o'zgarib ketdi. Mana kechirasizlar, tez yashayapmiz. Mana shu sahnaga birinchi marta 1982-yil chiqqan edim. Qarang, necha yil o'tib ketibdi. Qorovul bo'lsam bo'ladi bu zalga men. Vobshe umr o'tyapti. Kelinizi aytadiki, adasi er-xotin bo'lganimizga 18 yil bo'ldi. Shuning uchun bitta qo'y so'yib qon chiqarib yuboring. Men aytdim, qo'yda nima gunoh? Qo'yda ayb yo'q. Ammeni so'yish kerak. O'sha olib chiqqansan uchrashuvga, sibolich. O'sha olib chiqmaganda men senga uylanmagan bo'lardim. To'g'risi. Yani noshukrchilik emas, yaxshi javob biz. Umuman bizani ayollardan noshukrchilik qilib, hali xafa bo'lgan insonni o'zi noto'g'ri gapiradi. Bizani ayollarimiz maladez. Mana hozir hammani qo'lida sotuviy telefon. Qarang, zamonni o'zgarganini. Ilgari sotuviy telefon faqat boylarda bo'lardi. Qo'lida sotuviy telefon bo'lsa, mashinaga qizimni beraman, telefoni bor ekan. Dishart. Hozir ko'chada gadoyda ham bor sotuviy telefon. Dahshat. Zaman o'zgarib ketdi. Ilgari esingizdami, turmushga chiqib ketganda masalan, hali sovchi kelsa, savol berishadi. Kechirasiz, bo'lajak kuyov bola armiyaga borganmi, bormaganmi? Bormagan desa, qizini bermasdi. Menga juda ko'pchilik bermagan qizini. Bormaganman-da armiyaga. Ha, mana qadishan. Otbeti ishlamasa kerak.
qatidadir kasali bordi shuncha olmagan buni armiyaga endi просто armiyaga bo'y pastlar kerak emas ekanda keyin bir chaqirishdi razvedkaga tikatib borib kelasiz deb keyin o'zim bormadim keyin endi zamonni qarang o'zgarganini mana hozir rossiyadan ikkita telefon kompaniya o'zbekistonga ko'chib keldi ko'chada ko'ryapsizlarmi anavi sariq qora ko'zni jinni qiladigan keyin hamma yoq tuxum bo'lib ketdi tuxum MTS degan kompaniya Moskvada ularga aytgan ekan tuxumining Toshkentga yoyilsin deb. Hamma yoq tuxum, ko'nglim aynidigan bo'lib tuxumiga ko'zim tushsa. Ana Dilayn ham jonim ketdi. O'g'lim maktabdan kelibdi, necha olding desam, 2-2, ada 2-2. Hamma yoq 2. Sog' emas. Men aytdim o'sha o'ris voylarga, men aytdim o'zlaringda pul kam Rossiyada desam, obid, мы здесь так хорошо зарабатываем. Ваши женщины нам так помогают, dedi. Причём тут наши женщины? Biz ana ayollar ularga pul yig'ib beryotganmiş. Ishonmadim, televizorda qo'yib ko'rsatdi. Qotib qoldim. Rus ayollarichi Rossiyada juda tez gaplashadi telefonda. Pulni aytdi-da, "Alloh sizni ochmasin, bo'ldi, gaplashib bo'ldi." Telefon apparat pul yozishga ulgurmaydi. Endi bizani o'zbek ayoli er olib bergan sotuvchiga gaplashadilar. Erga ertalab ishga ketayotganda aytadi, "Azgina shotimga pul tashab qo'ying, qomatda." Agar tashab qo'ymasangiz, o'zingizni tashab yuboradi 7-chi qavatdan. Shuning uchun majbur pul tashab qo'yasiz. U kishim telefonda gaplashadilar. Beli og'rimagan deb pulni ertolagan. Gaplashish qarang. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Ahamiyat beringlar. U yoq tarafdan hali bir og'iz so'z kelgani yo'q. Faqat mana shu yoqdan gapirilyapti. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizlarmi? Charchamasdan, sog'-salomat. Qishlardan eson-omon chiqib oldinglarmi? Qattiq sovuq bo'ldi, o'lib ketsin. 30 gradus ham bo'ladimi O'zbekiston? Gazlari pasayib ketganini qarang. Bizani uyda 2 marta o'chib qoldi juvarma bu. Voy, suvlarimiz yaxlab qoldi debdi bir o'tlar. Bir hafta suvsiz o'tirdik. Tinchmisizlar? Sog'-salomat. Qaynatingiz, qaynanangiz, qaynbo'yingiz, qaynisingiz yaxshimi? Qaynaqalaringiz yaxshi yuribdilar. Xo'jayiningiz tinchmilar? Kichkina o'g'lingizning 3-chi qizini 4-chi bolasini 7-chi nevarasi sarv kasal bo'lib qoldi, ustilanib qoldimi? O'zingizlar yaxshimisizlar? Kechirasiz. Naziraxonni mumkinmi? Boshqa joyga tushdim. Uzr. Bilasizmi, hozir nech pul yozdi telefon? Dahshat. Lekin men baribir bizlar ayollarni maqtayman. Sizlar zo'rsizlar. Birovni ko'rib